bugungi manzilimiz sergelida joylashgan ikki qavatli doplex uyi bo'lar ekan mana bu go'zallikni qarasanglarchu judayam chiroyli birinchi xonamizga o'tamiz birinchi xonamiz ko'rib turganinglardek ha mana bu yerda ovqatlanib o'tirsanglar bo'ladigan joy bu oshxona mebellari ham klassik usulda joylashtirilgan ekan hamma mebel texnika qolar ekan bu yoqda har doimgidek saнузел joylashgan mana bu yerda shkafi bor ekan xonadonimiz metroni yonginasida joylashgan ekan e mana bu xonamizni qizlarimiz uchun qilib bersak ham bo'ladi voy mana buni ko'rib yoshligimda dagadaga daga, o'ynaganlarim esimga tushib ketdi ho'p keyingi xona o'tamiz keyingi xonamiz judayam chiroyli bo'lgan bitta zal ekan mana bu ko'rayotgan hamma mebel texnikalar shu xonadonimizni shu zalida qoladi qani ketdik bo'lmasam hali ho'p etib sakramoqchi edim agar shu videoyimiz yuz mingta layk yeg'sa shu yerdan sakragan videoyimni joylashtiraman pastki qavatimizga o'tamiz pastki qavatimizni juda yam katta bo'lgan санузел bor ekan shu katta санузелmizni yonida yana bitta kattagina zali bor ekan mebellarni qo'yib qo'yishgan qaranglar mazza qilib o'tirib televizor ko'rsanglar bo'ladi mana bu yerda bu xonadonimizni kirish ikkinchi eshigi ham bor ekan gap yo'q bitta uyga ikkita eshikdan kirsanglar bu yoqda nima bor ekan e qoyilay bu yoqda ofisni xonamiz bor ekan mana bu kompyuter qo'yib xohlagan ishinglarni qilib o'tirsanglar bo'ladi yana bitta xonamiz qolib ketdi bu xonamiz adashmasam kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona ekan judayam katta ekan gap yo'q xonadonimiz bir yuz ellik kvadrat metr beshta xona ikki etaj narxi bir yuz o'ttiz besh ming e yetmaganiga barcha mebel texnikasi bilan bunaqa xonadon topilmasa kerak shu nomerlarga telefon qilib ma'lumot olishinglar mumkin